All right, we're looking at the final topic. Topik 20. Yaxşı, şunday qılıb oxurgi mövzuya yetib gəldik, 20-ci mövzu. Mən bittə xalq, burasdakı İslam mövzusunu qoşdum və bizdə toliq 20-ta mövzu boldu. Bu juda ham zor. 19-çilik chiroyli son emas. 20 bu chiroyli son, toliq son. Shunday qilib seminarimizning oxirida muqaddas kalomdan sizlarga yana bir parça o'qiyman. Nimaga? Chunki men gohida İranda bo'laman. İran hokimiyati gohida bizlarni musulmonlar bilan birgalikda suhbat o'tkazishimiz uchun anabaptist guruhni taklif qilishadi. Shu guruhda men ham borman va birgalikda biz Eronga boramiz. Hamisha taklif qilgan tomonda men so'rayman. Nimaga siz bizlarni taklif qilasizlar? Nimaga? Sababi nimada? Deb. Va men ularning javobini eshitgan paytim hamisha meni xayolimga mana shu vahiy kitobi 3-chi bobda yozilgan Filadelfiya shahridagi imonlilarga murojaatni eslayman. Va mana shu nomani, mana shu xatni sizlarga o'qib berishni juda ham xohlayapman. Chunki Irondagi mollalar biz haqimizda xuddi shunday fikrda. Filadelfiyadagi jamoatning farishtasiga yoz. Muqaddas va haq. Davudning kalitiga molik. Ochganni hech kim bekita olmaydigan, bekitganni hech kim ocha olmaydigan zot shunday deydi. Sening ishlaringni bilaman. Mana oldingdagi eshikni ochdim. Uni hech kim bekita olmaydi. Senda kuch ko'p emas, ammo mening so'zimni saqlading. Nomimni inkor etmading. Mana shayton yig'inidan bo'lganlarni men nima qilar ekanman? Ular o'zlarini yolg'ondan yahudiy deydilar, ammo yahudiy emaslar. Men ularni shunday kuyga solamanki, kelib sening oyog'ingga sajda qiladilar. Men seni naqadar sevganimni bilib oladilar. Sen mening sabr qilish haqidagi amrimni bajo keltirding. Shuning uchun men yer yuzi bo'ylab yashovchilarni sinash uchun yuboriladigan vasvasa soatidan seni asrayman. Men tezda kelaman. Qo'lingda nimang bo'lsa, mahkam tut. Zinhor biror kimsa tojingni tortib olmasin. G'olibni men Xudoyimning ma'badida ustun qilaman. U boshqa u yerdan chiqmaydi. Uning peshonasiga Xudoyimning nomini, shuningdek Xudoyim oldidan osmondan tushadigan Xudoyimning shahri, yangi Quddusning nomini va o'zimning yangi nomimni ham yozaman. Ruhning jamoatlarga aytayotgan gaplarini qulog'i bor kishi eshitsin. Eronda men so'radim, nimaga bizlarni taklif qildilaring deb. Mana shu Filadelfiya shahridagi jamoatni oldidan Iso Masih eshiklarini ochdi. Vahiy kitobining 3-chi bobida 7 jamoat nomga olingan, lekin faqatgina mana shu Filadelfiya shahridagi jamoat oldida Iso Masih eshiklarini ochgan. Bu jamoatning boshqa jamoatlardan farqi nimada? Nima uchun Iso Masih bular uchun eshiklarni ochgan? Sababi nimada? Mana biz qanday savolga javob berishimiz kerak? Eshiklarning kaliti Iso Masihning qo'lida. Qarang, nima deb yozilgan? Muqaddas va haq Davudning kalitiga molik, ochganni hech kim bekita olmaydigan, bekitganni esa hech kim ocha olmaydigan zot. Shunday deydi. Bu Iso Masih haqida yozilgan. Davudning kaliti, buni tushunishimiz uchun Shoh Davudga berilgan va'dani bilishimiz kerak. Qadimda Davud xudovat uchun ma'bad qurishni xohlaydi. Lekin o'shanda payg'ambar Yonafan keladi va unga aytadi: "Xudovat sening xonadoningni mustahkam qiladi, lekin sening o'g'ling abadiy hukmron bo'ladi." Va shundan boshlab mana shu mavzu Muqaddas kalomda qayta-qayta qaytariladi. Xudovat Davudning o'g'li orqali yangi narsa yaratadi. Iso Masihning esa dunyoga kelishi bu Xudovatning eng asosiy rejasidir. Shoh albatta keladi va shoh keldi. U Iso Masihdir va u katta buyuk hokimiyat bilan keldi. Bu hokimiyat bilan u nima qiladi? U Filadelfiya jamoatining oldidan eshiklarni ochdi. Nimaga aynan mana shu jamoat oldida, Filadelfiya jamoati oldida eshiklarni ochadi Xudovand? Chunki bu yerda jamoatning nomi ham juda ham muhim. Filadelfiya, ya'ni seva oladigan, birodarlarcha sevadigan jamoat degan. Ular Filadelfiya jamoati sevishni bilgan, amalda sevgini ko'rsata bilgan. Bundan bir necha yil oldin men Saravida bo'lganman, u yerda baptist seminariyasida
Ders berdim. Ularning orasida oldin musulmon bo'lgan hozir masihiy bosniyaliklar bor edi va men ulardan so'radim, nima uchun sizlar Iso Masihning orqasidan yurdilaring deb. Va hozirgacha yordamda yoshlari 50da bo'lgan bir ayol ko'z yoshi bilan shunday dedi. Men Iso Masihni sevdim chunki masihiylarni sevgisini men ko'rdim. Shuning uchun men masihiyman. Mana shu jamoat Filadelfiya jamoati. Mana shu jamoat sevgi jamoati. Mana shu jamoat sevgisi hattoki musulmonlargacha yetib boradi. Chunki Filadelfiyaning ma'nosi birodarlarcha sevgi. Ular o'rnak. Sevgi uchun o'rnak. Sevuvchi xalq. Davom etamiz. Sizlar bilan birgalikda kelinglar 8-chi oyatga murojaat qilamiz. Diqqat qiling. Sening ishlaringni bilaman. Demak, bu jamoatning ishlari bo'lgan. Bu jamoat yaxshi ishlar qilgan. Eronda xizmat qilishimiz orqali bizning yaxshi ishlarimiz Irondagi eshiklarni biz uchun ochdi. 1989 yili Ironda yer qimirlashi bo'ldi va bizning jamoatimiz bitta samolyotni to'ldirib Iron davlatiga adyol, ya'ni ko'rpachalar yubordik. Meni ayolim mahalliy magazinga ko'rpachalar sotib olish uchun bordi. Va sotuvchi undan so'radi: nima sodir bo'lyapti? Bugun magazinimizga kelgan ayollar faqat adyol ko'rpalar sotib olyapti. Butun rayon bo'yicha adyollar qolmayapti. Nimaga bunday bo'lyapti deb so'ragan. Biz Eronga yuboryapmiz yordam sifatida. Tushunarli. Qo'shma Shtatlardagi masihiylar Eronga bir samolyot issiq ko'rpalar yubordi. Ular to'g'ri islom jamiyati, islom qizil yarim oy jamoat jamiyatiga borib tushadi va ular buni tarqatadi. Hattoki bizda viza ham berishmadi bizga. Ironiklar masihiylar bilan qiziqishni boshladi. Bular kim ekan deb. Keyin 1-2 yildan keyin Iron va Iroq o'rtasida urush boshlandi va biz bu shunday samolyotlarda dorilar, kiyimlar va boshqa yordamlar yuborishni boshladik. Eng avvalo bu narsalar qochoq odamlarga berilar edi. Va ko'p yillar ichida biz ular bilan munosabat qildik, ularga yordam berib turdik. Shu tarzda biz uchun Ironda eshiklar ochila boshladi. Va bir kun ulardan so'radik: nafaqat sizlarga kiyimlar, balki sizlar bilan suhbat qilsak, do'stona uchrashuv qilsak, maylimi deb so'radik. Ular aytdiki, o'ylab ko'ramiz dedi. Ular o'ylab ko'rishdi va javob berishdi: mayli, kelinglar, minanitlar bilan birgalikda xalqaro uchrashuv qilamiz. Nafaqat bu uchrashuvda fikr almashish, balki ilohiy fikr almashish, ilohiy bilimlar bilan almashish bo'ldi. Va ular o'z vakillarini bizga yuborishdi, bizning vakillarimiz Eronga kelishdi. Biz islomni yaxshi tushunishimiz uchun ular kelib bizning o'quv dargohlarimizda islomni o'rgatishdi. Biz masih dilini o'rgatdik. Shunday qilib bizning fikr almashishimiz boshlandi, lekin bularning hammasi eng avvalo yaxshi ishlarimizdan boshlangan edi. Qo'shma Shtatlarda bizni yonimizda musulmonlar yashashadi va meni ayolim ularni uyga mehmonga chaqirgan. Bizni boshqa qo'shnimiz pokistonlik musulmon va u ham biznikiga ko'pincha mehmondorchilikka keladi biznikiga. Oxirgi marta o'tirganimizda u meni o'zini uyiga taklif qildi. Xudo xolasa mani men Qo'shma Shtatlarga qaytganimdan keyin albatta ularnikiga mehmonga boraman. Bilasizmi, munosabatni asta-sekin qurib borish kerak. Xayrli ishlar qilish kerak. Albatta bu kichik ishlar, lekin albatta bu ishlarni qilish kerak. Ko'ryapsizlarmi 8-chi oyatda nima deb yozilgan? Keling, davom etkizamiz. Sizlarda kuch ko'p emas. Ironliklar bu haqda juda ham ko'p aytadi. Sizlarda kuch yo'q, sizlarda katta kuchga ega emassizlar deydi va sizlar bilan gaplashishni xohlaymiz, chunki sizlar kuchli emassizlar. Islom o'zi juda ham kuchli din. Agar unga kuch bilan munosabatda bo'ladigan bo'lsangiz, ular ham sizga kuch bilan javob berishadi. Lekin Xudoning kalomi, Iso Masihning kalomi eshiklarini ochadi. Ular bizlar bilan munosabat qilishadi, chunki bizlarda kuch ko'p emas. Mana shu indoneziyalik cho'pon, yosh cho'pon generalning eshigini taqillatib,
Uning uyiga keldi. Hech qanday qurol yaroqsiz, hech qanday himoyasiz generalning uyiga keldi. Nima uchun? Bir-birlar choy ichish uchun, munosabat qurish uchun. Uning eshigini, generalning eshigini taqillatdi. Mana shu general bir necha marotaba jamoatlarni yoqgan, quvg'in qilgan. Sendir kuch ko'p emas. Deydi oyatda. Keling endi mana shu oyatni keyingi qismiga o'tsak, bu cho'ponlarga murojaat qilingan oyat va bu juda ham to'g'ri. Mening so'zimni saqlading, nomimni inkor etmading. Bu juda ham muhim. Ahli kitob bo'lish juda ham muhim. Musulmonlar bilan munosabat qilganimizda biz nafaqat nomigagina ahli kitob bo'lishimiz kerak, balki hayotimizni muqaddas kitobni bilishimiz kerak. Muqaddas kitob bizning hayotimiz orqali aks etish kerak. Hayotimning asosi bo'lish kerak va mana shu narsalar musulmonlar uchun eshiklarni ochadi. Gohida ajoyib eshiklar ochiladi, hattoki hayron qolasiz. Meni hozir bir do'stim bor, u Pokistonda va Afg'onistonda talibonlar o'rtasida xizmat qilyapti va uning asosiy vazifasi jihad madrasasining talabalari uchun o'quv dasturini yangitdan tuzib berishdir. Mana shu maktabda terroristlarni tayyorlaydi, terroristlarni o'qitishadi. Hozir uning ikkinchi vazifasi butun Pokiston bo'yicha yangi o'quv dasturini tayyorlash. Nimaga? Chunki u ahli kitob. U aytadi, men ahli kitobman, men Qur'oni Karimni o'qiyman va Qur'oni Karimning oyatlarida musulmonlar boshqa dindagilar bilan tinchlikda yashash kerak. Sizlar mana shu narsa bilan o'qitasizlarmi? Yoshlaringizni mana shunda ta'lim berasizlarmi? Yo'q, bunga e'tibor bermaganmiz, deydi musulmonlar. Ha, unda demak, o'quv dasturlaringa tinchlikni qurish, musulmonlar boshqa dindagilar bilan tinchlikda yashashligi kerakligini o'qitinglar, deydi. Va mana shunda eshiklar ochiladi, musulmonlar quloq solishadi, chunki bu ahli kitobdan. Reading on here, davom etamiz. Nomimni inkor etmading. Nomimni inkor etmading. Yuqorida bir necha marta bu haqda gapirdik, yana qaytaraman. Musulmonlar Iso Masih bilan juda ham qiziqishadi. Iso Masih kimligi, u nima qilishi va ular agar siz Iso Masihga xizmat qilishingizni bilsa, albatta bu bilan qiziqishadi ular. Yodingizda bo'lsa, Buyuk Britaniyada meni chaqirganining ikki sababi. Birinchisi, men Iso Masihga butun qalbim bilan berilganligim, ikkinchisi esa musulmonlarni hurmat qilishim. Musulmonlarga, asosan ko'p musulmonlarga Iso Masih haqida jiddiy gapirishni juda ham xohlashadi. Gohida ular Iso Masih haqida juda ham chuqur fikrlar aytishadi. Bizning vaqtimiz kam qolyapti, o'shaning uchun davom etaman. Bu yerda sabr toqat haqida gapiryapti va hayotdagi har bir narsalarga bardosh berish, to'g'ri, gohida masihiylar va musulmonlar o'rtasida tushunmovchiliklar bo'ladi. Gohida bir piyola choy buning bu muammolarni hal qilish uchun kam. Qur'on va Injil o'rtasidagi qarama-qarshiliklarni munosabatga olib kelish uchun gohida yillar kerak bo'ladi. Bu to'siqlardan o'tish uchun albatta sabr-toqatlar kerak. Yuqorida Efiopiyalik birodarimiz haqida aytgandim. Uning Makron haqidagi mo'jizasidan keyin u 2 yil davomida masihiylarning hayotini tekshirdi. Albatta, bu yerda masihiylar uchun sabr-toqat kerak, bardosh kerak va gohida bizda mana shu yo'lda quvg'inlarga uchraymiz va azob chekishimizga to'g'ri keladi va bundan qo'rqmanglar, deyapti. Azob chekish bizning hayotimizning ajralmas bir qismidir. Shunday qilib davom etamiz. Sen Xudoning amriga bo'ysunding, quloq solding. Bu vaqtda yuqorida gapirgan edik. Biz masihiylar Xudoning, Iso Masihning so'zlariga hayotimizni moslab yashashimiz kerak. Bir necha yil oldin O'zbekiston Respublikasida men biznes proyekt bilan ishtirok etdim. Bizning vazifamiz bunda masihiylarga o'zining kichik bizneslarini ko'tarishga yordam berish edi va bizning birodarlarimiz u yerda tovuq boqish bilan shug'ullanar edi va bozorlarda shunaqa gap bor edi. Masihiy tarozi, ya'ni bu aldamaydigan tarozi, to'g'ri tarozi deb bilishar edi. To'g'rilik, haq so'zlik esa masihiylar uchun yana bitta eshikni ochadi. Now, he goes on to say here, davomida shunday yozilgan, mana shayton yig'inidan bo'lganlarni
Men nima qilar ekanman? Ular o'zlarini yolg'ondan Yahudi deydilar, ammo Yahudi emaslar. Men ularni shunday kuyga solamanki, kelib sening oyog'ingga sajda qiladilar. Men seni naqadar sevganimni bilib oladilar. Bu juda ham kuchli so'zlar. Buni qanday tushunsa bo'ladi? Ko'pincha insonlar chin qalbdan adashishadi. Sinagogalarda odamlar chin qalbdan adashishi mumkin. Xuddilardan bittasi Saul bo'lgan. U juda ham chin qalbdan e'tiqod qilgan, ishongan, shu bilan birgalikda u adashgan. Qarama-qarshi tarafga borgan, u Iso Masihni payqamagan, Iso Masihni tan olmagan. Aksincha, Iso Masihga ishonganlarni u quvg'in qilgan. Lekin bir kun kelib u Iso Masihni anglab yetgan. Shunday qilib bunday odam Xudo yo'lidan emas, balkim unga qarama-qarshi bo'lgan tomonga yurayapti. Va asta-sekin bu odam Xudodan uzoqlashib, hattoki shayton yo'lidan yurishi ham mumkin. Inson o'z ko'z o'ngida to'g'ri ish qilyapman deb o'ylashi mumkin. Bu haqda bir marta mana shu mavzu haqida gap ochganimda O'rta Osiyolik bir qiz menga shunday dedi. To'g'ri, xuddi mana shu narsani o'z hayotimda ko'rdim, dedi. U qiz aytishicha, u Iso Masihga ishonganida uni otasi urib, uni uydan quvgan. Tasavvur qilyapsizlarmi? Ota o'zining qizini, 18 yoshdagi qizini urib, uydan quvsa-ya? Meni qizlarim bor, lekin men ularga barmog'im bilan teginmayman. Buni qanday tasavvur qilsa bo'ladi? Bu qanday ota ekani o'z qizini urib uydan quvib chiqarsa-ya? Chunki u buni haq deb o'ylaydi, buni to'g'ri deb o'ylaydi. Alloh uchun u urgan, buning boshqa sababi yo'q. Otasi buni Xudo uchun, Alloh uchun qizini urib uydan quvish kerak deb bilgan va buni to'g'ri deb bilgan. Va bu qiz otasiz, otaning yordamisiz, uysiz, ko'chada qolgan. Tasavvur qilyapsizlarmi? Vaqt o'tishi bilan bu qizni otasi yoniga chaqirib aytayapti. Qizim, men seni hayotingda Xudoni barakasini ko'ryapman. Seni ishlaringda Xudoni barakasini ko'ryapman. Xuddi muqaddas kalomda yozilgandek, bilmadim uni otasi tiz cho'kkanmi, sajda qilganmi, lekin muqaddas kalomda yozilgan, seni oldinga kelib sajda qilib, sening oyoqlaring ostiga yiqiladi, deb. Va otasi undan kechirim so'rab, menga Xudoning kalomini o'rgat, deb aytgan. Sening oyog'ingga sajda qiladilar va Xudo seni naqadar sevishini bilib oladilar. E'tibor qiling, biz eng yakuniga yaqinlashyapmiz. Uning peshonasiga Xudoyimning nomini, shuningdek Xudoyim oldida osmondan tushadigan Xudoyimning shahri, yangi Quddusning nomini va o'zimning yangi nomimda ham yozaman. Ruhning jamoatlarga aytayotgan gaplarini qulog'i bor kishi eshitsin. Bu juda ham muhim. Biz yolg'iz emasmiz. Hamma o'zini bilganini qilayotgani yo'q. Biz jamoatmiz va bir-birimizning a'zolarimiz. Jamoat bu yangi Quddusdir. Va mana shu Quddusning ismi bizga yozilgan. Iso Masih aytadi, meni nomim sizlarga yozilgan. Biz masihiylarmiz va masihning shogirdlarimiz. Musulmonlar orasida xizmat qilganimda men hamisha kimligimni yashirmayman. Men masihiyman. Men masihning ummatidanman. Men buni yashirmayman. Bizni loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Boshqalar qurbonlik qilyapti deb o'ylamang. Ko'plar shunday o'ylashadi va yaxshi loyihalar yo'q bo'lib ketadi. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilish 3wtvseminariya.com saytidan topasiz. I was speaking with one missionary who told me. Yaqinda bir masihiy missioner bilan gaplashdim. U musulmonlar orasida xizmat qiladi. U yosh, uylanmagan. Va u menga shunday dedi. Yoshlar kelib mendan so'raydi, nimaga sen ichmaysan, chekmaysan, qizlar bilan yurmaysan, deb. Men aytdim, bu juda ham ajoyib savol. Bunga qanday javob berasan, dedim. Men bunga javob berdim, chunki bu narsalar menga yoqmaydi, shuncha qilmayman, deb. Men aytdim, unda bu yerda sen nima qilib yuribsan? Sen bu yerda nima qilyapsan? Men agar men masihiyligimni aytsam, ular bilib qolardi masihiyligimni, shuncha men yashiraman kimligimni. Unda bu davlatda sen nima qilib yuribsan? Tasavvur qil, Iso Masih bitta musulmonga uchrashib aytdi, bor, shaharingdagi masihiyni top, dedi.
Ve men haqimda so'ra degan bo'lsa, bu musulmon seni bilarmidi kimligingni? Yo'q. Va odamlarning xayoliga har xil fikrlar keladi. Sen ichmaysan, chekmaysan, balkim biron bir joyda xizmat qilasan. Masalan, CRU'dami? Albatta, men hech kimni bu yerda tanqid qilmoqchi emasman. To'g'ri, bu bola hali yosh, ko'p narsani tushunmaydi. Ham shu yerda aytmoqchi emasman. Biz hamma joyda bayroq ko'tarib, biz masihiymiz deb ko'tarishni yo'q. Lekin biz masihiy ekanligimizni yashirmasligimiz kerak. Men jamoatning a'zosiman. Shu bilan birgalikda men mahalliy jamoatning a'zosiman. Pensilvaniyadagi minoritar jamoatning a'zosiman va ularga men ularning oldida men javobgarman. Men yakka askar emasman. Va mening peshonamda Iso Masihning nomi yozilgan. Men masihiyman. Bu mening tabiatim. Va men jamoat oldida javobgarman. And finally, shunday qilib yodda tuting. Iso Masih aytgan, men tezda kelaman. Iso Masih albatta keladi va bizning mehnatimiz bekorga emas. Iso Masih o'zining qudrati bilan birgalikda keladi va butun dunyoni hukm qiladi. Iso Masih o'zining shohligi bilan keladi va o'shanda men va sizlar bilan birgalikda Iso Masihni hojda azob chekkan Iso Masihni ko'ramiz. Lekin Iso Masih o'zining kuch-qudrati bilan, shon-shuhrati bilan keladi va o'zining abadiy saltanatini quradi. Shuning uchun azizlar, nimaga ega bo'lsalaring, o'shani mahkam tutinglar. Iso Masihning boyliklari, Iso Masihning kalomlari, qimmatbaho kalomlari, bizning qimmatbaho najotimiz, qimmatbaho bizning jamoatlarimiz. Mahkam ushlanglar. Mahkam ushlanglar. Chunki bular qimmatbahodir.